Men bilan yashagan vaqtida hech narsaga qaramay onajonim boradi deb chiqib ketdi. Я стану юристом, пересажаю всех вас деп чыгып кетип, юридискага кіргенмін. Докторларны қамалыш сіздан кейін бастаған екен. Сіз заксдан өткен қызыңызды анаңыз хохламайаптылар қазір. Қазір хохлайапты, лекин қойды чөзіпті. 6 ой шарап ішмен, наслымды бузма. Я тоқтап тұрың, немеге бекор қылады? Ошаға чүп барған пазы анамызды қон түшірді. Тапқан пулын бермейапсың деді. А бұны ақмаса бермеймін деді. Амма анам билан хатыным tunu kun tortishgani tortishgan. Menchi men nima qilay muhabbat opa, oilamni tiklayman. Kelinlar qozg'onandan qochmaydi zamin. Bir chiroyli umbara qarz qilib to'ylarni qilib tashlaymiz, xudo xolisa, bir pasda. Sondagi namozni biz yer qotib kelamiz, sotamiz. Kelaylayammi? Madadkor men onam derman. 60 yoshli onaxon Malika opa hozir hech qanaqa fonogrammasiz jonli ijro etdilar. Kiyinishlarim, savrimen yurishlarim juda ham o'zimga ma'qul tushdi hammaga. O'zgardingiz. O'zgardim. 100%. Hozir meni hal qilib olaylik. Qasam joyini tushadigan bo'lamiz bu. Tushadigan emas endi. Uylansa balki tushib qolarmi? Juda qiyin masala. Qiyin, juda qiyin. Bahodirjonni to'yiga ham bir to'shaklardan sovg'a qilamizmi? Qilamiz. Nechta to'shak kerak ekan? Hozir onam yo ichkilik ko'rmayapti, yo buyog'i ko'rmayapti. Onangiz hozir ayni damda Bahodirjonni uylanishiga salgina norozi bo'layotgan ekanlar. Muammo nimada? Muammo kuyov bilan kelinda. Sabab? Sabab o'zini kattani hurmat qilmasligida. Onaga nisbatan, avlodimizni davomchisiga nisbatan chuqur hurmat bilan qarar ekanmiz. Ishlayapman, to'ymim, pul topish mumkin. Faqat yashagan joyi momo bo'lyapti. Ayollar ayollarga aytib dardini aytib yig'laydi, ammo erkak kishi hech qachon ko'z yoshisini ko'rsatmaydi. Assalomu alaykum. Navoiy hazratlarida shunday bir satrlar bo'lardi. El netib topgay meni kim men o'zimni topmasam. Bugun o'zligini topish yo'lida, o'zini topish yo'lida to'g'rirog'i izlanayotganlar bormisiz, omonmisiz? Baxtingiz to'kisligini sizga tilab, yor-yor dastur ijodkorlari o'z faoliyatimizni boshladik. Assalomu alaykum mehribonlar. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Xuddi mana shunday katta motivatsiyalar bilan va xush kayfiyat bilan biz xonadoningizda bugun mehmonda ekanmiz. Shunday bir tilaklar tilaylik ilohim. Hech bir xonadondan baxt, omad, fayzi barokat va eng muhimi halovat yo'qolmasin. To'g'ri. Inson yashar ekan baxtli, saodatli, tinch hayot yashash istaydi de. Hal men doim takrorlayman. Berilsa ediki umr uzoq. Urushib, janjallashib, yana yarashib yashasak. Umar opa, shu yerda savol beraman sizga. Agar umringiz mabodo, bilaman bo'lmaydi, qayta qaytarilsa, qaysi xatolarni qilmagan bo'lardingiz va qanday yashagan bo'lardingiz? Bilasizmi, men tanlagan kasbim meditsina edi. Ha. Jahl ustida 5 qo'yish o'rilgan menga 3 qo'yganda ruzgurpasiga. Я стану юристом, пересажаю всех вас деп чыгып кетип, юридискага кіргенмін. Va shu tanlagan kasbimdan hech qachon xafa emas. Xafa emasman. Ishimni yaxshi ko'rdim. Doktorlarni qamalish sizdan keyin boshlangan ekan. Doktor Murod aka, siz nima qilardingiz? Tinchlashardim. Yana qaytadan Rana opamga o'ylardingiz, albatta. Ha, u aniq. Yana shunaqa farzandlarni Xudodan so'rardingiz? Yo, aniq. Ha, yashang. Nima uchun mana shu so'zlarni aynan sharhlagim keldi azizlar? Ya'ni kim o'sha Navoiy hazratlarini satrlarda keltiradigan el netib topgay meniki men o'zimni topmasam shunday bir ayollar bor. Shunday bir erkaklar bor. O'zini oilasida o'zini topa olmagan. Sizki o'zingizni oilangizdagi o'zingizni topmagan bo'lsangiz, farzandlaringiz sizni qayerdan topadi? Nima demoqchiman? Otani o'zini o'rni bo'lish kerak oilada. Onani esa o'zini davlati bo'lish kerak. Nima uchun? Har bittasini o'rni va onani davlati. Chunki onalar mana shu hayot beshigini davom ettirguvchilari. Oilaga e'tibor berlar ekan, oilani mana shu qobig'ida, uni quchog'ida dunyoga kelayotgan farzandlar bu mana shu vatanni, mana shu millat, mana shu zaminni kelajagi azizlar. Xo'sh, biz esa xuddi mana shunday chiroyli kayfiyatlar bilan va albatta yaxshi so'zlar bilan dasturimizni boshlaymiz. Dastur avvalida demak hamkorlarimizni mamnuniyat bilan eslatib o'tamiz. Bizga ajoyib mebellarni taqdim etayotgan Mudo Concept mebellar uyiga
Liboslar uchun esa validam liboslar do'koniga yo'q. Va albatta ko'rinish uchun esa Umidaxonim Muhammadxo'jayevaga minnatdorchilik bildiramiz va dasturimizga taklif etilgan bugungi kuyovlikka nomzodimizni chaqiramiz. Marhamat, keling. Bahodir Mallayev Sirdaryo viloyati Sardoba tumanidan uylanmagan 36 yoshda hozirgi kunda kunlik ish ortidan ro'zg'or tebratadi. Harakat qilgan inson albatta maqsadiga yetadi degan so'zlarni hayotdagi shiori deb biladi. Bo'lajak ayoli samimiy, kamtarin, oilasiga g'amxo'r inson bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bahodirjon, siz kelgandingiz. Qaysi sonda ishtirok etgandingiz? 276. 276-inchi sonda chiqqandingiz-a? Nima bo'ldi? Shundan keyin telefon qo'ng'iroqlari bo'lmadimi sizga? Samarqanddan bo'ldi. Raksanam o'tdik. Xo'p. Opalarga aytdim, opalar raksani pul jo'natdi menga to'yga. Opalaringiz, o'zingizda pul yo'qmi? O'zimda ham bor. To'yga-da. To'yga-da endi. To'yana. To'yga endi. To'yana-da endi, ha. Menda o'zim to'yga chiqib, yetmagan joyga so'radim. Keyin uni 800 dollarini 100 dollarni olib, 700 dollarni onam oladi. To'yni qilaman deb. Aha. Qilamiz dedi. Shundan aytgan qilmagan, albatta shundan to'y qolib ketdi. Endi u tomondagilar to'yda qilmadi, bari uni uy yo'q ekan deb. Kim to'yni qilaman deb qilmadi? Onam. Kevursin shunda to'ysiz dedimi? Kamchilik ishlarimiz bor dedi. Ha, bo'pti mana dedim. Oyabr oyida edi. Dekabr oyiga o'tdi. To'yda qilamiz desam ya yangi yildan narxni ko'tarib ketadi deb aytdim. Keyin qilamiz dedi. Keyin bir-ikki marta qarasam bo'lmadi. U qiz bilan zaksdan o'tuvdingiz. Ha, o'tdim. Endi zaksni bekor qilishingiz kerak edi. O'sha hozir mamam bo'layapti. Ya to'xtab turing, nimaga bekor qiladi? Agarda uylanmasa-da. Yo'q, xo'p, uylanadi-da. Shuni uylaylik endi. Yo, hozir o'shanga uylanishsin. Uni otadan aytyapti. Buni uy bo'lmasa nima qilasan unaqa deb. Sizning uyingiz yo'qmi? Uyim bor, uyda mamo bo'layapti misol uchun. Qanaqa? O'rtada uy bo'lgancha meniki seniki bo'layapti. Akangiz bilanmi? Akam bilan. Ha, o'zingiz hozir yashab turgan joyingiz bormi? Yashab turgan uy bo'lganman, o'rtadagi uy, adadini bo'lmagan. Ya, to'xtab turing. Nechta sotuq uy Sirdaryoda? Sirdaryoda ham uy bor, misol uchun. Chinozda ham uyimiz bor. Chinozda ham uy bor, Sirdaryoda ham bor. Nechta aka-ukasizlar? 4ta. 4ta. Qolgan ikkitasi chiqib ketgan. Yo'q, hali chiqib ketmagan. Ular ham shu uyda turibdimi? Aha, shu yerda. Chinozda nechtasi turibdi? Siz yashayotganda nechtasi? Chinozda men turardim onam bilan. Ikkita katta akam Sirdaryoda. Bitta ukam u ham o'z uylanib, o'z boshqa yerda yashaydi. Xo'p, yaxshi. Onangizni oldiga olib borsangiz bo'ldi ekan deb birga yashaydi. Ana shu oshanga qo'nmay qolib ketdi. Boshqa gap kelyapti-ku. Boshqa gap bor. Boshqa gap kelyapti. Boshqa gap bo'lyapti. U pul opasidan kelgan, onasini qizidan. U bundan kampir xabari bo'lgan. Bo'lgan. Shuncha pullar hangi menga berdi? Xulosa qilamunday bo'ldi. Mani qizim puliga uylanasanmi degan. Qani, o'zlari eshitdingizmi? Mana aytdi. Qani gapiringchi? Xulosa qilam, kutatuvga chiqqandan keyin telefon bo'lgan. Qizlarim borib ko'rishib kelganman. Ha. Keyin onaga borasmiz ham, sochilikka tog'amni onam ikkalasi janjallashib ketdi. Boringman dedi onam. Keyin oxiri shu Samarqandga qiz bor edi, yerda chiqqan ekan Samarqand degan qiz. Ha. O'shanga bordi. Borakan paytda o'shaga borgan payti onam uchun qo'n tushirdi. Men hali uylantirish niyatim yo'q edi, boshqa ishlarim bor edi dedi. Uni bilib qolib yerdalar, lekin aynigan. Ayni unaqangiday bo'ldi. Onangiz o'zingizni onangizmi? O'zimni onam. Onaga gapirmaymiz, lekin man narsaga hayronmanki, o'mini pa har onaki bor. Shuni aytaman. Tezroq bolasi ko'z ochiqligida uylansin deydi, yoki bolalari tirik chog'ida, To'xtamurod aka, qaysi biridir kamroq topadigan bo'lsa, bolam san chiqib ketgin. Mana bu kichkinasi qolsin deydi, boshqa deydi. Men shu narsaga hayron qolyapman. Lekin opasi pul berib yuboribdi. Ha, shuni ochiqchasiga ayting. Uzr endi, bu oilangizni shaxsiy hududi, biz kirish niyatimiz yo'q. Lekin bitta so'z bilan o'ylanib keldim, chiqayman, chiqmayman deb. Bitta so'z bilan bizga ayting. Demak, siz zaksdan o'tgan qizingizni onangiz xohlamayaptilar hozir. Hozir xohlayapti-yu, lekin to'yni cho'zyapti. Samarqandliklar aytdi. Misol uchun to'yda qilamiz, onam aytadi, "Bolam senga olsang olaver bo'lmasam" dedi. Ha. Ichki yo'l qilib og'irgin deyaptimi? Boshqa gap ham bo'lgan aytmayapti endi, men tushundim. Endi. Gap ko'p gapirsa. Ha, shu. Akamlar o'qigan, biz o'qmaganmiz, bu bizga qaraganda ko'proq pul topganmiz, sal kamroq topganmiz. O'shanga ham akam sal buna qiladi. Keyin topgan pulingni bermayapsan dedi. Ha, buni qilmasa bermayman dedim. O'zim uchun o'zim harakat qilsam qanday beraman dedim. Misol uchun o'zim uchun ham o'sha qizning uyiga o'zim bordim, misol uchun.
uylanib bo'lsam ayt dedim, bo'pti keyin dedi. Ota-onasiga misol uchun ko'rishib, tushuntirib kelganman, shunaqa shunaqa deb. Hatto to'yxonaga ham bordik. To'yxona unaqagan, keyin alayt. Bu bola keldi to'yxonagacha, nimaga endi to'yda qilmayapti debdi. 800 dollar bo'lsa 100 dollarga kiyim-kechak qilgan bo'lsak, hamma narsa qildik misol uchun. 700 dollar onam o'qigan keyin 200 dollar opamda qoladi, o'shani olib bo'pdim. Ukamdan pishib pulim bor, o'shani bo'pdim. 4 million bo'lsa dedim, qilamiz bo'lmasam to'yda dedim. Kim borib, o'sha 2 million pulni borib berib keldim. Endi to'yini qilib berish qiyin bo'lsa, balki biz o'zimiz falaga o'zimiz qilib beramiz, Bahodirjon. Misol uchun men hozir ishlayapman, to'yimim pul topish mumkin. Ha. Yashagan joy hozir momo bo'lyapti. Hoz qayerda yashayapsiz? Onamni oldim hozir. Onangiz nollardamisiz? Onangiz nechi yoshdalar? Onam 71 ga kirdi. 71 ga? Yo, o'sha ikki xona uy bormish qilib, onangizni yashayotgan joyingizda? Bor, bor. Yo, uy yashashga, yashashga bor, kelinga ruxsat yo'q. Kelinga ruxsat yo'q. Ota qatti. Otam o'tgan. O'tib ketdilar. Xo'p, sizni o'zingiz ham bir harakat qilmadingizmi? Hozirgacha bir xonali uy bo'lsa ham, hozir subsidiyaga uylar olinyapti. Garchi shunaqa bo'lgan taqdirda ham masalan, insonlar masalan, o'g'il bolalar uylanish uchun harakat qiladi-ku, Bahodirjon. O'sha don berga paytdan harakat qilib qo'ydim, seni xotining yo'qdi, menga bergan yo'q misol uchun. Ha, uylansa beradi bunga. Ukamga misol uchun o'sha payt 30 yoshda edim, u kech keldi, unga ham bermadim. Qolib ketdi. Ha, ha, ha. Hozir misol uchun uyda kelin yo'q o'zimdan. Onamga qaragan, hozir onam nariga ketib qoladi, bir oydan beri mazasi yo'q. Shu qarab to'z onangizga. Mazasi yo'q ekan, o'sha men ham ishdan ishdan keldim vodiydan. Mana ki ayolni olsangiz shu kelin qarab turadi shunga. Ko'rmayapti. Shunga nechkina men ham telefon qilyapman. Men u ham aytayapman, qanday boraman deyapti. Kelin aytayapti. Tikkanni mali qarashi mumkin endi dedi. Endi ijara olib chiqib ketishga pulingiz yetmaydi-a? Ijaragacha yo'q hozir. Ijara omina opa palon pul turadi. Yo'q, endi Sirdaryoda balki arzonroq deb deyman. Yo'q. Endi ishlayapman, o'shalarni naqsi shunaqa qilaman. Vasiyatdan chiqish kerak-da bir amallab. Xo'p. Dastur so'ngigacha Bahodirjonni hayotini Omina opa To'xtamurod aka bir o'ylab turaylik. Biz esa kelinlikka nomzodimiz chaqiramiz. Muyassar Hakimova Toshkent shahri Uchtepa tumanidan 38 yoshda turmushga chiqmagan. Agar insonning niyatlari pok bo'lsa, albatta o'z maqsadiga erishadi degan so'zlarni hayotdagi shiori deb biladi. Bo'lajak turmush o'rtog'i mehribon, rahimdil inson bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Toshkent shahrini Uchtepa deman. Uchtepadan keldinglarmi? Zilayordan. Aha. Nechinchi yilsiz? Mamma, men 64-chi yilman. 64-chi yil? Ismingiz? Mukambar. Hakimova Mukambar. Mukambar xon opa. Xo'sh, Mukambar opa, miyasizlarga chiroyli ot qo'ygan ekansizlar. Ha. Nimaga hozirgacha endi ozobini pamdan erishtasiz o'zi eshitadiganingiz, ha Omina opa? Endi Toshkentda deyman, qizlarni tez ilib ketishadi. Bu yoshgacha olib o'tirmaydi demoqchisiz-da? Bu yoshgacha olib o'tirmaydi. Oydagina qiz ekan bu ustiga. Oydagina qiz, chiroylikkina. Onadan bo'lgan Mukambar opamdan bo'lgan. Nima bo'ldi? Tanlaganlar. Mukambarxon? Yo'q, men tanlamadim. Shu qizingizni faqat shu Toshkentga berasizmi yoki boshqa yoq bo'lsa ham Toshkentga yoqdi. Toshkentlikka deng. Toshkentlikka. Faqat Toshkentlikka berasizmi? Ha, Toshkentlikka beramiz, xudo xolasa. Uy joy masalasi qanaqa o'zi? O'g'il bor? To'rtta o'g'lim bor. Xo'sh. Ikkita o'g'lim chiqardim, bitta o'g'lim bor uyda o'g'il turadi. Ha. Endi kelamiz, keyin otasi bor. Ishda yashaymiz bitta uyda deganmiz. Uchalavinglar. Ha, shu Erxotim. Ay, yaxshi. Bittagina qizmi? Ha, bittagina qiz. Bu ikkinchi farzandim. Ha. Bitta aka, bitta qiz. Ha, bitta aka, uchta uka. Endi ukalar uylandi. Uylan bo'ldi, hamma o'g'lar uylantirib oldim. Bitta shu qizim qoldi. Ha, shuni kelinlarga ham uncha yoqmaydi. Endi qizlarim, kelinlarim yaxshi, yaxshi bo'lsa ham baribir qaydaga. Ey, Mukambar opa, Navro'zda mana to'y qilmoqchimiz. Ha, xudo xolasa. Xudo xohlasa. Ey, bir chiroyli umbari qarz qilib to'ylarni qilib tashlaymiz. Xudo xolasa, bir patta. Xo'sh, qadrli toshkentliklar. Toshkent shahrini bir go'zal qizi kelgan Uchtepadan, Chilonzordan. Miyasarxon Hakim bo'lib 38 yoshda turmushga chiqmagan. Hali To'xtamurod akam doim men yozib olay deb qo'yardilar. Sizdan turmushga chiqmagan qiz bo'lsa nima deganlari bo'lgandi. To'xtamurod aka, eslaysizmi? Marhamat, mana turmushga chiqmagan qizimiz Miyasarxon. Agar mabodo shularning orasida ham shunaqa insonlar bordi, masalan, menga deydi turmushga chiqmagan qiz kerak deydi. Mana eslatib qo'ydik yana bir marotaba. Xo'sh, endi kuyov biznesingiz qanaqa bo'lishini xohlaysiz? Aqlli qushli bo'lsin, ichmaydigan, chakmaydigan bo'lsin. Ha. Shu. Hunari bo'lsin. Ha. Ishi bo'lsin. Ishi bo'lsin. Shu. Miyasarxon, oling ich mikrofonni.
Onayız sarıfla birdi, böylece kiyonu. Sizçi? Mekhri bağır, ahım dil basın. Ya, bana şart koyuşça kıyın nasıl? Kıyın nasıl topkamırdı ki? Mesela erkeğe diyen söz bu, rahıda söz bu. Elbette. Mesela her kanda erkeğin ya külpeti boladı, ağaynısı boladı. Mesela şimdi bu kızımızı zaten olmasayız, 270 yaş olmayı diyor. He. Abur, o zaman 40 yaş bolar, 42 yaş bolar, 45 yaş bolar. Ortaları var, çayhanaga boradı. Albatta. Gapga boradı. Erkek kişinin o'zini bir yo'li bo'ladi. O'zini yo'li bo'ladi. Bu oshkor etish kerak bu narsani. Xo'sh, mukammaripa, mikrofonni oling, onaxon. Hammasini uyli joyli qildingiz. Bitta shu qiz qoldi. Mana shu qizim qoldi endi. Xudo xohlasa chin dildan niyat qiling. Onalarning duosida gap ko'p, onaxon. Xudo xohlasa bitta-bitta qizingiz ekan, o'zingiz ham shu yostiqqa o'xshab mahkam quchoqlab o'tiribsiz-da. Shu. Ha. Yok. Hopdin. Sigaragingizdan shunday itarib qo'ying, hop darrov baxt ochiladi shuni. Miyasa xolisa. 8 yoshda ekan, nimaga uy bekasi? Uyda o'tiradi. Yo'q, gapirsin o'zi. Ha? Tikuvchiliklarda anaqa tikkanimda o'sha qizlar bilan chiqishmay o'sha qizlarni qilishganda itarib, yo sen ishlamaysan, sani ko'zing bitta ko'zing anaqa qiynalyapsan deb. Shunchuk anaqa ketib qoladi. Uyda tikishingiz bo'ladi-ku. Uyda tikyapman o'zim uchun tikib o'tiribman. Yo, o'zingiz uchun mana pensiyaga yoshi bo'lishi mumkin, pensiyaga chiqish. Pensiyaga chiqib oldim, xudoga shukr. Qanaqasiga? 38 yoshda. Invalidlik. Invalid nisbi berishdi. Ko'z bo'yicha. Ko'z bo'yicha. O'sha umumiy berishdi-da, shundan ketib qolganim bo'yicha. Berişti. Hem de uyudu onu ezge bakışır. Hazıram bu şeyden ketip kalmayasın mı? Huzur sorayım amirim. Yok. Hazır anca yakışır. Mukasaliyle tez turmuşka çıksa yubup yetişeyen mümkün. Hala katlı boşu organla gelip yetişedi. Turmuşka çıkayım dedi. Ayolla uzizem bilasız. Sizem bilasız. Ayolla çıkıp erkeyle yan. Yani şu günde benim başım ağrıyordu. İkinci tamamı buluşu kereyken de aynı kısa yaşladı. Doğru. Şuna dedi mi doktorla ya? Ha, şuna kadar doktorla mısın şuna? Ha, bana kalmış. Mesarxon, onangiz bir kem 60 yaşta. Şimdi tizrak, Xudo xohlasa hammasini baxti ochilsin o. Amirpa, şu insan kızını oh ko'ylaklarda, ona canım dua bering. Deb, shundoq kuyov bilan kelgan chog'larni ko'rsinlar ilohim. Ko'ring Xudo. Eng asosiysi bitta baxt kirib kelsin endi. Yolg'izgina qiz. Yolg'izgina qizni bag'riga aytayapman, bag'ridan o'zi aytdi ona. Yetarmayapti ona. Kecha kunduz mana shu qiz bilan da, u keng okey bunaqa qildi, u keng bunaqa qildi, bo'lmasin endi mukammal apa. Bo'ldi, bo'lam, endi borsan, tez baxtingni topding, xo'pmi? O'zingizdan qo'yib yuborsangiz, tezroq baxt ochiladi. Mana o'zingiz qanaqa yigit ketayotgansiz? Inson tog'im soddagina ishlana erimda bo'ladi. Ha, mana aytdim, muloyim dedi. Bormala hozir? Borla. Urushmaydilarmi turmushga? Yo'q, bu kamera pomurshalla. Mana. Hali ham sotdagina ekan. Sotdaginamiz biz yer qotin kelamiz, sotdamiz. Kelaylar hammi? Yo'q, yaxshi lekin bir-birlarining gapini zo'r tushunishadi. To'g'ri mu kamera pom sal nimaroq lekin shadda. Oila shuda. Oila shuda. Endi u erkakka ham oson emas, bularga ham oson emas. Shuning uchun ham bir-birini shu ipni u yoqqa, bu yoqqa tortib bo'lsa ham shu muhimi ip uzilmaganda. Sizga ham qattiq gapira olmaydi. Albatta. Endi boshdan o'tganlarni bular o'zlari xudosi biladi. Hamma narsani ayta olmaydi. Nima bo'lgani faqat o'zi biladi bularni. Ochiladi baxti Xudo xolasa. Oson emas. Oson emas. Hammani zug'umiga chidab oilani olib kelish. Kimlagadir qaynatasiz. Zug'umkor bo'ladi. Kimlagadir esa qaynona zulmkor bo'ladi. Hammasiga chidagan kelingina shu oilasida keyin yutib chiqadi-da. Sabr qilgandan keyin. O'zim 17 yoshda turmush chiqqanman. Ana, assalomu alaykum. Keyin 3ta qaynona-qaynona qaytalarim bor edi ko'pchilik edik. Biz ham 6ta kelinmiz. Tushunmadim, 3ta qaynona? 3ta. Katta qaynona, o'rta buvisi, kichkina. Sog'ay kelin bo'lganman-da men. Oho, ha. 2ta qo'shaloq-qo'shaloq qaynota qaynonam bo'lganlar endi. Ko'pchiligimiz usullarimiz hammasi bilan turamiz. Ana bo'lmasam. Eng ko'pchilik qizg'iloni kabi yashalgan. Yo'q, endi yasar qo. Ana bo'lmasam. Senden kozgunan ne hoş muydu Samir? Ha? Ana bu olmasın. Yalnızca tohozu bağlı, yine bir tohozu şey. Kupçuluydu, bir tohozu kolda hemiz katı oturamızı değil. Ne bölgen takdirde Miyasar Khan ilahım baktı açılsın. Mükemmel apa, sizler bilen hayleşemiz. Amir apacan, kurucun etmeyelik, mayla kitaplarına salga kılayım, bölmesem. Ay ol, metanatını gireli. Bana, metanatlik bulsun, kızıyızam, uzuyızam. Doğru. Miyasar tezroq harakat kılamız. Xudo xohlasa ajab emas. İnçinin bana şu Navruz
paytlarda biz xudo xolisa sumalak paytida bir yaxshi to'y qilmoqchimiz. Xudo xolisa. Ajab emas, Muyassarni ham to'yi bo'lib qolsa. Sog' bo'ling. Chindan duo qiling. Xo'p. Bayramni yaxshi o'tkazinglar. Rahmat. Sog' bo'linglar. Rahmat. Rahmat. Azizlar, dasturimiz davom etadi. Biz esa yana bir kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz. Malika Qurbonova Andijon viloyati Paxtaobod tumanidan hozirgi kunda pensiyaga chiqqan 60 yoshda turmush o'rtog'i vafot etgan 3 nafar nabirasi bor. Hozirda nabirasi bilan birga yashaydi. Bo'lajak turmush o'rtog'i sarishta kiyingan, madaniyatli, shirin so'z inson bo'lishini istaydi. Gulla ko'tarib kelyaptilar-ku. Rahmat. Assalomat. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingiz. Malika opa, yaxshimisiz? Andijondan edingiz-a? Bir chiroyli qo'shiqlar aytib berib ketdingiz-a? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Endi men bilan Omina opamga gul berdingiz. Mana akamga to'ppi. Adashmasam to'xtamur akamga. Kiygan? Naroziga kiyardi. Kiygazing. Paxtaobodliklar, ko'ringlar. Malika opam Qurbonova To'xtamurod Azizovga o'z qo'llari bilan do'ppi tikib kelibdilar. Ana. Bosh omon bo'lsa to'ppi topilar ekan. Chiroyli. Ye, juda do'st. Haqiqiy. Andijonli bo'lib ketdingiz. Boshimni qatdan bilasizmi? To'xtamurod akam boring bo'lsin. Yarashganini qarang. Qarang, voy, ne yarashmaydi? Shunday yigitga. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Sovg'alaringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Tuzimsiz. Malika opa, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Alhamdulillah. Tinchmisiz? Rahmat. Shuncha joydan ovora bo'lib kelibsiz. Nimaga ovora bo'laman? Qo'ng'iroq qilib so'rasangiz ham bo'ladi. Narsadan qimmat. Odamzod. Men uchunmi, hamma uchunmi? Juda tilardi bolalarim ham. Shunday muxlislarni borligi uchun ham ijod qilgan keladi. Shunday muxlislarni borligi uchun ham inson baribir nima deydi? Sevgan kasbingga nisbatan yana mehring oshadi-da. 90 yoshli onaxoni kelganlarni ayting nanaydan. Mana bugun esa Malika opam 60 yoshda kelgan ekanlar. Malika opa, keling hammasini bir chekkaga surib qo'yalik. Bitta qo'shiq ayting, dam olaylik. Hozir Bahodirjon hikoyasi, undan keyingi Muyassarxon juda ezib qo'ydi odamni. Qani bitta qo'shiqdan oling. Onam eslab. Ha, ayting. Bu olamda ulu zot kim? Desam doim ey onam dermangan hayotim ustida so'nmas madadkor ey onam dermangan uzoq kelsam qolar dolda kutar bedor sahar chog'da muqaddas Yaşay. Hayoldan hayoli uçmaz, közümden sürat yiketmez. Hem ordahlap, hem örgülgen, şifakar mey, onam dirmen. Yaşay, Malika opajon, rahmat, rahmat. Qoyil meni. Qoyil. To'xtamurod aka. Bu hozir mana shu 30-40 yoshga kirgan bo'lsa ham fonogrammada kuylaydigan yoshlar uchun sizlarga ajoyib bir motivatsiya. Ibrat. Ibrat. 60 yoshli onaxon Malika opa hozir hech qanaqa fonogrammasiz jonli ijro etdilar. Malika opa, farzandlardan qutilgandingiz. Men yor-yorga chiqqanimdan beri dunyo qarashlarim, madaniyat bo'lishlarim, kiyinishlarim, savrimen yurishlarim juda ham o'zimga ma'qul tushdi hammaga. O'zgardingiz. O'zgardim. 100%. Demak, yor-yor dasturi insonlarga ayni damda o'sha men aytaman-ku, To'xtamurod aka, yo'ldan adashganlar bormi? Yoki bo'lmasam bugun taqdir yo'lida nimadir bir yo'qotib topolmayotganlar bormi? Mana Malika opamga o'xshagan, onaxonga o'xshagan hayotga bo'lgan qarashini o'zgarishi katta gap. Qani endi yoshligim yana qaytib kelsa. Nima qilgan bo'lardingiz? To'rsatuvdaka yashardim. Saytapsizki, dunyo qarashim o'zgardi. Qani edi agar umrim boshqatdan boshlanganda boshqacha yashagan bo'lar edim. Masalan, nimani qaysi xatoingizni takrorlamagan bo'lardingiz? Men endi o'zim ko'p umrlarimni
Bolalarım ayakta durup sarıplar var gene ki ama çıraylarım mı? Ya ya bu yaşlarsa ne yaşlı? Yok ne hemen yokularım mı da yani hazırlık ki kendi yani kadırım ya. Ha, bolalar şuna da yetmeyen mamı kendi yapan da burun. Ya bitti sızmaz bu Özbek ayolarına khas ki bu. Hemen ailesine bağışlaydı, bolalarına bağışlaydı. Bolalarım ne işte dediniz? İşte. Kaysı bir kopura mehri var sizce? En mehriban oğlum. Kaysı biri? Bitti de özü. Bitti oğul, iki takız. Üç takız ha? İki takız. İki takız, bitti oğul. Oğlu sizinle mi duruyordun o hazır? Yok. Güle mehir var ekendim. Bitti, çok sattı yerimiz vardı. Şey, satamam doğdum ben. Satmazdan, şey, uy sal dedim. Şu, çıkar şu, egellap kol oğlum. Ben tereliğimden. Göysemedim hala? Sal gel. Ya o şartta yaşayın dedi. Doktor, yap izliyorum. Bitti sal bir asamayla mı? Amin abba. Belki siz ham shu savol berasiz Malika Pajon. Biz sizni yaxshi ko'ramiz, lekin faqat to'g'risini ayting. Shu oiladan faqat mana gapim bo'lsin demayapsizmi onaxon? Yo'q. Yo, endi biz nima sababdan bu savolni beryaptilar Muhabbatxon? Yolg'izgina o'g'lingiz ekan. Odatda o'g'il hech qachon onani tashlab ketmaydi. Men mustaqil, mustaqil hayot qildim dedim. Menga ishonib intildi. Mol qildi, qo'y qildi, mashina qildi. Men bilan yashagan vaqtida hiç narsaga qaramay ona jonim boradi deb chiqib keta oldi. Men chiqarib yorganimdan keyin mol ham qildi, o'rdak ham qildi. Endi hozir yo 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 ona jonim, iltimos. Malika opa, bilasizmi nima uchun? Ba'zida biz kattalarni o'zimiz ham aybdor bo'lamiz. U bolalarnichi mana shunday qilib o'tiramiz. Keyin ular nima bo'ladi? Onani topib tutib kelayotganiga qanoat qilib o'tiradi. Lekin biz ularni o'zimizdan itarib chiqazib, bor endi kuningni ko'r desak, ular harakat qila boshlaydi. Malika opa, hozir undan boy odam yo'q. Sizni duolaringiz uchun bo'lgan. Siz duo qilgansiz. Endi hojiga boraman, deyapti. Yaxshi. Yana duolaysiz. Keladi, keladi. Ha, bo'pti. Yaqin. 1 km. Endi bitta qizingiz bilan turasiz hozir. Asl Irodaxon kelib turar Alina. Yo'q, siz bitta yo'lingiz turasizmi? Shunaqa. Nimadir demoqchisiz? Men sizlarni ko'rsam, sog'ligim yaxshi bo'lar ekan. Tashkillarda aylansam yaxshi bo'laman ekan. Uyda endi qarindoshga aylandik-da. Butun dunyoshi yor-yor dasturni ko'radiganlarni qarindoshiga aylandik. Anaqa bo'ldi. Men endi sizlarni bitta armonim, o'lib ketsam ham armonim ichimda qon, mehmonga chaqirishim bor. Shu qalbdan bo'lmaydi, ya to'xtab turing, Andijon mana-yu, Andijon. To'shak qilib qo'yganman mashinangizga Barqutdan. Ana bo'ldi, akamga ham to'shak. Ana. Mashinasiga. To'xtamir aka? Hamma biladi mahalla. Ana. Yashi. O'zim o'rgilaysizlar. Shunaqa yuragimdan. O'sha to'shaklarni shundoq o'zingizni tezga tashlab mazza qilib yotmaysizmi, onaxon? To'shak tikkan qo'llaringiz dard ko'rmasin, onaxon. O'zim o'rgilaysizdan, ko'zlaringizni nuridan o'zim o'rgilay. Ilohim tezroq, shu yosh 60 yoshdasiz. Men aniq bilaman, Xudo xohlasa, Andijon ahli juda ham ijodni sevadigan, san'atni sevadigan xalqda. Shuning uchun ham ular yashashni bilishadi. Malika opa, bitta to'shakni qanchaga sotasizlar tikib? Men sotmayman. Yo'q, o'zim ehson qilaman. Xo'p, umuman. Men ehson qilaman. Siz faqat ehson qilasiz. Qilaman. Shuni hamma biladi. Xudo beradi. Bu qo'lingizdan chiqqan bersam, yettasiga yana dostxonim to'ldirib qo'yardi. Ana. Qoyilmi? Men shuni unaqa qildim. Bahodirjonni to'yiga ham bir to'shaklardan sovg'a qilamizmi? Qilamiz. Bo'ldi. Nechta to'shak kerak ekan? Ana, Bahodirjon. To'shak Malika opangizdan. Bo'ldim. Rahmat. To'yni tez kunda qiladigan bo'lsangiz o'zimizdan. Ha, uy-joy bir gap bo'lar. Bahodirjon, ukam. Oldi yoz ko'ding? Ay, bu endi. Yoz hozir. Umr o'zim, men aytdim-ku, bamisol chaqpalak bir pasta o'tib ketar ekan. Ukajonim, g'am chekmang, hammasi yaxshi bo'ladi. Xudo xohlasa, onajoningizni qalblarda ham onalarning qalbida hech qachon yomonlik bo'lmaydi. Lekin faqat o'sha onalarning qalbiga boradigan yo'lni izlash kerak, ukajonim. Nimadir bir bo'lgan, bo'lgan. Shu uchun ham onajoningiz ismi dillari og'rigan bo'lishi mumkin. Sarvinoz. Sarvinoz turmushga chiqadigan ha? Sarvinoz har holda endi zaksdan o'tgan, Xudoga shukr, turmushga chiqqan hisob. Endi to'y kichkinagina bo'lsa rozi bo'lasiz deb olam. Xudo xolasi yomon bola emas. Xo'p, Malika opajon sog' bo'ling. Biz sizni ham quruq jo'natmaymiz. Amin opajon, matonatli Malika xonim Qurbonovaga ayol matonati kitobini beramiz. Mana bizni ko'rgani ketdilar, sog' bo'ling. Malika opajon, omon bo'ling. Yaxshi yetib oling. Bahodirjon. Qani To'xtamurod aka, sizda nima gap endi? Endi Bahodirjonni hozir masalasi 50-50 bo'lib turibdi. Xo'sh.
Eğer akaları hazır mesela hani siz ettiniz ki Mart'ta eğer geplesek hani kelim başlamadan Zakistan otken buna razı olsa tuğunu hem kıveremiz de. Lekin tuğunu kıverirlerdi. Şimdi şüphe yok. Lekin fazla nakt yaşayman diyen uy bu yok bu yiğitte. Çünkü bu kelini alıp anasını aldı, herkesini aldı, baramıydı. He. Barsa gurbet. Doğru. Sen için avalan bu yiğit uyunu her kılıç kireyi. Ya bu mesela... Kendim tahtını kırdı bozu, işte layıtı oluyordu. Bu mesela mağazan bu mesela. Onun yakın mob koyuldu öyle, çıkıyor. Çıkıyor, koymuyordu. He. Fazla onam... Ya içkili kum yaptı, ya bir ay kum yaptı. Ya toktap durun. Maylin biz ona izle bir tek yaplaşsak. Telefonları var mı? Var. Ekanlı gün yürüyor. Ona izle bir gün mü kirli? Selam. İlyasyon yakışı mısınız? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Rahmet. İlyasyon tanıdınız mı yok mu? Yok tamam. Ben muhabbeti peyizmen. Yor yor dasturdan. Kamrayva. İlyas, biz hazır, yor-yor dasturdan sizi biz otaklayapmız. Muhabbeti Pezman Hamrayeva hazır bizde. Bahodirjon Mallayev, o keski geldi. Aha. Mabodo, onayız, yoniyiz demez mi? Yok, yok, tamam. Hop, siz bizge, bula katta hakemeli? İkinci hakeyizi. İlyascan, bizge biz anıqlık kırtı berin. Onayız, hazır aynı damda Bahodirjon'u oylanışıge salgını norozi bo'layotgan ekanlar. Muammo nimada? Muammo, kuyov bilan kelinda. Sabab? Sabab o'zidan kattani hurmat qilmasligida. A, kelin gap qaytardimi kemasdan turib? Ha. Iye, ha. Nima dedi masalan? Kelin haliga kuyovga qarab, haliga onasi mamlaqdi-da. Ha, ha, ha. A, siz endi ikkinchi aka ekansiz. Har holda akalar baribir endi oilani karvonni to'g'ri yo'lga boshlash kerak. Shuni sekingina tushuntirish berib, shuni bir endi 36 ga kirdi endi bu ham. Endi bo'ladi-ku shunaqa, hammasi ham bir xil. Bir gapingizni oldimi? Odamni o'zida bo'lmasa, uni aytadi-yu. Haliga boylangan it olga yaramas. O'zida bo'lmasa, ming aloqaning foydasi yo'qanda. Siz kelgandan keyin aka, salgina muomala qilsa To'xtamurod aka, masalan, ukalaringiz gapingizga kirmaydimi? Salgina aytsangiz to'g'ri yo'l berdingiz. Iyoschi. Masalan, o'sha suvurgandan beri, masalan, Sardobadama suvurgandan beri, hech chiqqandan chiqqan, hali telefon ham ko'tarmaydi. Doğru, doğru. Ne ananın, ne akanın, öz tepkilerde öz hürmet kılmasın, öz bilgen değil yüzden. Hop, İlyascan. Biz düşündük, endi bilasizmi, mana shu yor-yor dasturdagi keladiganlar bizni akamiz, ukamiz, farzandimizdek bo'lib qoladi. Endi bularni ko'ksidan itara olmaymiz. Shularni to'g'ri yo'lga tushib olishi uchun ham bizni ba'zida yurak bag'rimiz qon bo'lib ketadi. Siz to'g'ri tushuning, mana siz jigari bo'lib turib to'g'ri yo'lga sola olmayapsiz. Lekin biz bunaqalar nechtasi keladi? Shuni hammamiz birgalikda bir bo'lib o'ylantirsak, balkim zora-mora shular to'g'ri yo'lga tushib ketar ukajon. Men qarshiligim yo'q, men shuni aytdim. Bo'p dedim, keldim, men mayda bol holimni qarab turdim. Meni hozir bir bol qaraman. Qarab turib, o'sha haliga to'yxona, bo'yxona, mashina, kiyim-kechak, ashqalar, shuna haliga rasxatlari, haliga tashdan bo'yin hammasi qilaman dedim, kelmadi, o'sha bo'lmadi turmadi. Kelmasa yonimda turmasa meni problemi. Bo'lmadi, shuni olib turmasa men ko'chaga chiqib qolamda bu ishda. Men 100% sizning gapingizga qo'shilaman, 100%. To'g'ri, aka sifatida. Bo'ldi İlyosjon, men sizni tushundim. Rahmat, sog' bo'ling. Biz hali xudo xolisa yana telefonlashib, qo'ng'iroqlashib, ijodiy guruhimiz bilan sizga chiqamiz va maslahatlashamiz, xo'pmi? Keling endi shu aytadi-yu, bitta shu yomonimizni deydi-yu, bitta yomonimizni shuni oilali qilaylik, xo'pmi İlyosjon? To'yini qilib beramiz. Shu to'yini qilib berib, bir chiroyli qilaylik. İlyosjon, sog' bo'ling, gaplashamiz, xo'pmi ukajonim? Mayli, xo'p, sog' salomat bo'ling. Xo'p, ana. Bahodirjon, mikrofonni oling uka. To'xtamurod akamdan eshitding endi gapni. Merhamet doktor Tike. Şimdi hazır, akere ne diyepti hazır? İçtiyim sana. Yapımızı kopam kulak salmaydı ukam diyepti. Şunca yıl kulak saldım ben. Şunca yıl. Şimdi yanayım salın. Bak hiç gene sen kubar. Şunca yıl kulak saldım. Ayetkenle kıldım. Kaçınca bitti yüreğim ben. He. Şimdi yok. Sen öyle ki cakalık. Sen öyle sanki cakalık uğradı. Öyle kodda. Kaçınca bitti. Mesela için ben neki ukamam. Mesela ukamam geldi. Tuğumge pul verttirin dedi. Barqan de borsang bo'lavor degan. Betta qolsam o'zim oqlab yotdi. Yo. Bahodirjon, bilasizmi ukajon? Aslida bu dunyoda har bir insonni o'zining hayotiy haqiqati bor. Bitta misol. Xo'sh. Ukam hozir biror uyda yurtda yashab, o'sha davlat to'y qilib berdi. Ha. Bir so'm pul berdimi? Ha. Bergan yo'q. Xo'p,
Biz ise sizga xayr deymiz, Bahodir. Sağ bo'ling, omon bo'ling. Sirdaryodagilarga bizning nomimizdan salom. Hozircha zaksingizni buzmay turasiz, xo'pmi? Biz Sarnoz bilan gaplashib olamiz. Sağ bo'ling, omon bo'ling. Sağ bo'ling. Azizlar, dasturimiz ham nihoyalab qoldi. Marhamat, xulosa. Endi Bahodir xarakteri juda og'irroq. Mayli. Chunki vaqtida uylanmasdan asabiy bo'lib qolgan. Ko'rinib turibdi. Endi aka-ukalariga iltimos qilamiz, onasiga ham bir amallab shuni uylantirsin, keyin joy-joyiga tushib qoladi. Endi kelinlarga kelsak, Miyassarxonam mana ikkinchi marta kelishi. Hozir mana arqib olaylik. Asabi joyiga tushadigan bo'lamasmi? Joy tushadigan emas, endi uylansa balki tushib qolarmi deyman. Qiyin masala. Qiyin, juda qiyin. Ertaga bu uylangandan keyin xotinga ham qiladi shuni. Qiladi, qiladi. Qiladi. To'g'ri. Juda og'ir, xarakter og'ir. Agam, sal kallasi joydaroq odamga o'xshaydi. Ha, yaxshi gapirdi akasi lekin. Zotin. Onaga qaramasa deydi, ona bilan urushsa deydi. Eshitdik endi. Hal tangani bir tomonni, ikki tomon deymiz-ku. Bir tomonini eshitib olmiz, ikkinchi tomonini yaxshi akasidan eshitdingiz. Bunaqa bola o'shuncha oydilik kiritaylik dedim-da. Chunki men ishonmayman. Ona zotiki bor, farzandini hammasini baxt tilaydi. Qaysi ona bolam? Qaysi ona bolam baxtsiz bo'lsin deydi. Qachon aytmaydi. O'g'ri bo'lsin deb tug'armi hech ona farzandini. Hech kimga yashang, to'xtamur. Kim yomon deydi bolasini. Endi Miyassarxonga kelsak, Xudo xolasi vaqtini top ketar shu ona qo'yib yuborish kerak uni. Ha. Mamdisi ushab turibdi-da yolg'izgina qizi. Endi Malikaxon bir qop yong'oq bizni ko'rishga keldi, lekin chiqib qolsa buni kengi turmushga chiqish niyati bor. Ajab emas, 60 yosh. Ha, 60 yosh. Mana o'lmasapa. Ha, o'lmasapa, o'lmasxon shunday. Kiraman mana. Baxtli saodat. Baxtli bo'lib yuribdi. Sizlardan siz. Gapirma. Niyating. Bir pasta. Shu hammasi baxtli bo'lsin. Xo'sh, to'xtam ortaqa. Yaxshi gapman. Muhim azizlar, jigarchilik degani o'zi bo'lmaydi-da. Bir vujuddan talashib tushish degani bu o'sha insonlarni sandan keyingi ukalaringni yoki sandan oldingi akalaringni hammasini shu bitta qozonda bosh qaynashi degani. Shu ota-ona tirik chog'ida ham baribir oilani kattalariki bor. Bittasi sal tezroq bo'ladi aka-ukalarni. Hoz to'xtam ortaqa aytganlaridek, shunday akalar bor. Mani gapim to'g'ri deydi. Hamma ukalari o'zi aqlli. Biladi. O'zi o'qimagan va o'qimagan aka, lekin hammasiga buyruq berib turadi. O'zi bir sim pul topmaydi, lekin aka-ukalarining puliga yashaydigan akalar ham bor. Sen deydi, menga deydi berishing kerak deydi. Nima uchun? Berishing kerak deydi, men akaman deydi. Nima, bularning oilasi bola-chaqasi yo'qmi? Nimaga endi faqat lekin degan joy, ana shu jigarchilik degan joy mana shu bo'ladi. Shu yomon masta barmog'ingizni kesib tashlab bilasizmi? Jigarchilik shuda endi. Ilyosjon, endi biz sizni bildik. Bahodirning xarakterini o'rgandik. O'rgandik. Nima bo'lganda ham shuni bosh bo'ling endi. Ana o'shanda jigarchilik bo'ladi va onaxonni ham biz gaplashmadik, lekin gaplashmasak-da tushundik. Tushundik. Bitta yo'lga solsachi Bahodir yo'q demaydigan yigit, bilasizmi? Faqat unga salgina yordam berish kerak, to'xtamir aka. Iliyosga bitta gap. Hozir mayni xayolda yashayverasiz, bola chiqayli katta bo'laveradi. Ertaga xudo yosh bo'lsa 60-70 ga kirganda shunaqa pushaymon yeysiz. Aka bo'lib turib. Hech kim yordam bermaydi sizga. Yo aytadiki, mana deydi, ukasiga yordam bermapti deydi. Bahodir ham to'g'ri aytibdi. Masalan, qarangda to'xtamirdiki, bordim deydi. Qanchagacha deydi sabr qilish mumkin deydi. Siz akaksiz. Yo'lga soling. Yo'lga soling. Xo'sh, to'xtamirdiki aytgandagi keyin kech bo'lgandan keyin umuman uni foydasi yo'q. Foydasi yo'q. Aqlli akalar shu aqlsiz ukani ham to'g'ri yo'lga boshlab, onasi uchun tinch halovatni olib beradi. Azizlar, dastur so'ngida hamkorlarimizni mamnuniyat bilan eslatib o'tamiz. Demak, har galgidek Mudo Concept mebellar uyiga, bolalar liboslar do'koniga va albatta ko'rinishchini esa Umidaxonim Muhammadxo'jayevaga chin dilimizdan minnatdorchilik bildiramiz. Xulosa qildik, hamma baxtli saodatli bo'lsin, Xudoya xudovanda umid bilan kelibdi, na umid bo'lmasin. Gapchi. Azizlar, baravar emas. Mana shu baravar bo'lmagan narsani hayotda baravar qilib yashash hammamizga nasib etsin. Muhimi, hayotimizda ilohim halovat bo'lsin. Chin dildan sizlarga halovat tilab, ko'p kemas, ertangi didor qadar omon bo'ling deb qolamiz. Sog' bo'linglar. Xayr. Salomat bo'linglar.